Elimizdeki Cumhuriyet tuncu padişah Qin Shi Huang. En ahir padişah olsa Ayşinjöre Puyi. En olduraş ötken hakan bolsa Yongjing Qianlongning dadısı. Hem de en uzun ömür kögen olsa Qianlong 88 yaşga ömür kögen. Ondan sonra nimiş ki dadısı açta olduraş ötüp baldır ölüp tuttu, balısının ömrü uzun buldu. Mani mezmunun ahırda bir kıtım iş birme, dikkat Allah. Hem de tarihteki birden bir ayal padişah olsa Muzlotyen. Yeşi en küçük durup taxtga varislik qilgan padişah olsa Sharxan sulalısındaki Sangdi. Bir yaşdan kirmepke taxtga varislik qilgan vaqtida. Hem de taxtga varislikqa yeşi en çoğ olsa yeni şu Muzlotyen 67 yaşında deydi. Lekin bu Muzlotyen onundan burunla til kontrolünü qilib bo'lgan, tushunami? Yaman xotin bu. En uzun taxtda o'tirgan padişah olsa Kang Shi Han. 61 yıl o'tirgan. En qisqa qolgan taxtida o'tirgan bo'lsa Sharq Jin sulalısının oxirgi padişah Wenyan Qingning. Bir oshpishimni o'tiramagan deydi. Bir tal yurak bir bassanglar bayoqqa gap kelsak, nima uchun bu vaqtdagi Yongjing aldirash Qianlongning uzun deganda, chunki Kang Shi Qianlong yillariki bu uch padişah haqiqatan dangliq, mush davrki gullanish, mamlakatimizga eng chong bir gullanish, shundami? Endi Kang Shi Han vaqtida bu yerki Kang Shi nurg'un yerlarni birlikka keltirgan, jang qilib Tayvanni mag'an, G'oldanni chekindirgan, nurg'un janglar qilgan, elni birlikka keltirishga ajoyib chong turtib yaratgan. Lekin to'xtamay urush qilishga, to'xtamay jang qilishga davlat boyligi o'rda muntars nurg'un chiqim bo'lib ketgankin pul qolmagan. Hamda uning keyindan Yongjingga keldi var. Yongjing kelgan vaqtning o'zida osh qolgan zaminni hamda tinchlantirish, xalqni beytish, bu ishlarni qilmadi. Yongjing ajoyib aldirash o'tgan. Bu xuddi Zhuguliangdagilarcha o'zi aqlli, lekin nurg'un ishlarni o'zi tasdiqlamas bo'lmaydi shu vaqtning o'zida. Shundan kech kunduz xizmat qilib, kech kunduz tasdiqlab, yig'in etib, ish yo'llashtirib, bir kunda 4-5 soat ara uxlaydigan vaqti chiqdi dedi bu Yongjingning. Shuningdan hamda Qianlong buni ko'rganki, ya bu padişah bo'lsa menda japale, men bu dadamdek padişah olib qolsam bo'lmaydi, bu odamni to'g'rab men boshda qoldirish o'tmanmi deb Qianlong sal uyung'amroqchi, shuningdan bo'lmaydi bu deb bu kalisi ishilib qanda qilgan nurg'un ishlarni iqtidorni qo'llashga topshirish. Masalan, Xo'shin, Jishovlar, Liu Yun qatorliqlar shunami? O tarafni ma tarafga ziddiyatlashtirib qo'yib, ishkilisi uzuk yaxshi qilgan qo'yib turib, usullar bosh qo'ygan. O'zi bo'lsa yangi ishlar tomosha o'yin bilan o'tgan. Shuning uchun hamda bizmi mayli Liuning, mayli Jishovlarning kinolarini ko'rishga omroq shunami? Shunda qarsak, bu yerda Jishovlar bilan Xo'shin birisidan qaqvash, donishmand aqlli. Lekin Qianlong qo'sh kizdimi donishmand cho'q qarsak. Shunami? Mazmun yoqtirgan do'stlar, nig'on jo'q bo'lishni unutmanglar. Rahmat.